Assalomu alaykum, hurmatli yurttaşlar. O'zbekiston Respublikasida 2020-yil 3-aprel ertalab soat 9:00 holatiga koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning soni 221 nafarni tashkil etdi. Hozirgina virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyati bilan bo'lgan suhbatda aniqlandiki, bemorlarning 17 nafarida pnevmoniya belgilari kuzatilyapti. Bemorlarning 4 nafari og'ir, 2 nafari esa nisbatan og'ir deb baholanmoqda. Hurmatli yurttoshlar, vaziyat murakkablashib borayotganini hali to'liq anglab yetmadik chamasi. Hanuzgacha karantin tadbirlariga rioya qilmaslik, mantiqsiz, maqsadsiz ko'chalarda kezib yurish, tibbiyot xodimlarini tavsiyalariga amal qilmaslik holatlari uchrab turibdi. Ahamiyat bersangiz, hozirgi kunda ommaviy axborot vositalarini barchasi faqat koronavirus bilan shug'ullanyapti xolos. Tibbiyot xodimlari bu yoqda tursin, boshqa barcha soha xodimlari koronavirus kasalligi bo'yicha uni profilaktikasi bo'yicha nima ish qilishimiz haqida qayta-qayta gapiryapti. Nazarimda bu kabi targ'ibotdan keyin kasallikning klinik belgilari, undan himoyalanish usullari yod bo'lib ketishi kerak edi. Ming afsuski, hanuzgacha kasallik klinik belgilari kuzatilsa, bunga beparvolik bilan qarab, tibbiyot xodimlariga murojaat qilmasdan uzoq muddat uyda qolib ketib, keyin ahvoli og'irlashgandan keyin shifoxonaga murojaat qilayotganlar bor. Kuni kecha epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar institutiga X ismli bemor olib kelingan. Olib kelingandan keyin darhol sun'iy nafas olish apparatiga ulashga ehtiyoj tug'ildi va ahvoli o'ta og'ir deb baholandi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Shu paytgacha mana shu kasallikning klinik belgilari paydo bo'lganda tibbiyot xodimiga murojaat qilmasdan bunga bir tavakkalchilik qilishga, e'tiborsiz bo'lishga ushbu bemorni qanday haqqi bor edi? U o'zini atrofidagilarni, yaqinlarini, oila a'zolarini, qo'yinki keng jamoatchilikni xavf ostiga qo'yishga qanday haqqi bor edi? Mana shunday yo'l tutish xiyonat ekanligini u anglab yetmadimi? Hali ham kech emas. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Ayniqsa odamlar bilan ish yuzasidan muloqot qilishga majbur bo'layotgan tibbiyot xodimlari, ichki ishlar xodimlari, milliy gvardiya xodimlari, qo'yinki mana shu sohaga jalb etilgan ommaviy axborot vositalari xodimlari qachonki muloqotga kirishishga majbur bo'lgan paytda o'z ehtiyotimizni qilishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasida kasallik dastlab 15 mart kuni qayd etilgan bo'lsa, mana 17 kun o'tibdiki, kasallanganlar soni 221 nafarni tashkil etdi. Vaziyat jiddiy ekanligi har birimizni sergak torttirish kerak. Tavakkal qilishga, o'z salomatligimiz bilan o'ynashga haqqimiz yo'q. Boshqalarni xavfga qo'yish, boshqalarga kasallik yuqish ehtimolini yuzaga keltirish va respublikada vaziyat chigallashib ketishiga olib ketishga hech kimning haqqi yo'q. Buni har kim yodida tutish kerak. Iltimos, bu fikrlarni oila a'zolaringizga, yaqinlaringizga imkon qadar ko'proq yetkazing. Vaziyat murakkablashib ketganda bu ishlarni qilishimiz ancha kech bo'ladi. Adabiyotlardan va olimlarning kuzatuvlaridan ma'lum bo'lyaptiki, bitta odamdan 400 dan ko'proq odamga kasallik yuqishi mumkin ekan. Shunday ekan, tasavvur qiling. Mana shu 221 nafar bemor vaqtida aloqadalanmaganda, odamlarning orasida qolganda qanday vaziyat yuzaga kelish mumkin edi? Ehtiyot bo'ling. Ongli ravishda yo'l tuting.